Qariyb 8 oy davom etgan Oliy liganing bu yilgi mavsumi o'z nihoyasiga yetdi. Oldingilardan unchalik ham farq qilmagan bu yilgi chempionat o'yinlari muxlislarga bir-biridan qiziqarli qarama-qarshiliklarni taqdim etgan bo'lsa-da, yakunda yana o'sha 4 ta jamoa yuqori o'rinlarni band etishdi. Hatto 3 ta tur oldin sovrinli o'rinlarni egallagan 3 klub nomi ham ma'lum bo'lib ulgurgan edi. Muxlislarga kutilmagan jihat bu Bunyodkorning kuchli uchlik raqobatiga dosh bera olmagani va natijada mavsumni 4-chi o'rin bilan yakunlagan bo'ldi. Qolgan jamoalar esa kuchli 5lik, kuchli 10lik va quyiligiga tushib ketmaslik uchun kurash olib borishdi. O'tgan yildagi kabi Paxtakor futbolchilari bu yil ham butun bir mavsumni ko'tarinki ruhda o'tkazib, yakunda chempionlikni tantana qilishdi. Sherlar o'tgan mavsumda 2 tur avval 6 medallarni rasmiylashtirgan edilar. Bu safar esa intriga so'nggi turga qadar saqlanib turdi. 30-chi tur oldidan Paxtakor va Lokomotivni bir ochko ajratib turgani bois so'nggi tur barcha masalaga oydinlik kiritib berishi lozim edi. Biroq hech qanday sensatsiya sodir bo'lmadi va Sherlar hamshaharlari bilan bir ochkolik farqni so'nggi turga qadar saqlay olishdi. Aynan ushbu turda Paxtakor Andijon darvozasiga javobsiz 6 to'p kiritdi. Lokomotiv esa qiyin kechgan uchrashuvda safarda Navbahorni 2-3 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. Bu natijadan so'ng Paxtakor o'z tarixida 11-chi chempionligini rasmiylashtirdi. Mavsum biz uchun muvaffaqiyatli tugadi. Yil davomida bir-biridan qiyin o'yinlar o'tkazdik. Nasaf, Lokomotiv, Bunyodkor, Neftchi jamoalari bilan shiddatli bahslar bo'ldi, lekin o'zimizga kerakli natijani qo'lga kiritganimizdan xursandman. Albatta, jamoaviy yutuq meni uchun birinchi o'rinda turadi, lekin shunday bo'lsa-da mavsum avvalida to'pirar bo'lishni niyat qilgandim. Maqsadimga yetib turibman. Bunda butun jamoadoshlarimning hissasi bor deb ayta olaman. Shuningdek, xoh uydagi, xoh safardagi o'yinlarimizda bizni tinmay qo'llab-quvvatlab turgan muxlislarimizga alohida rahmat aytmoqchiman. Balezanas, spasibo bashoy всем. Shu tariqa Paxtakor futbolchilari 75 ochko bilan musobaqaning 6 medallariga ega bo'lishdi.